Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz sizlar bilan Java dasturlash tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi mavzumiz nima? Demak, bugungi mavzumiz inheritance, ya'ni nasl yoki voris olish. Bundan oldingi darsimizda biz sizlar bilan axis modifikatorlarni ko'rib o'tgan edik. Endi o'shanga ozroq taalluqli taraflari ham bor, uchrab qoladi. Demak, inheritance nasl yoki voris olish. O'zi rejamiz 3ta inheritance, ya'ni super kalit so'zi va instance of kalit so'zlar. Demak, katta mavzumiz inheritance va 2ta kalit so'zimiz bor. Ularni ham qo'shimcha qilib ko'rib o'tib ketamiz. Demak, inheritance nima? O'zi umuman tushunishlaringiz uchun mana bu yerda bitta ona rasmi bor va uning 3ta farzandi. Rasmini qo'yganman. Inheritance ni tushunishlaringiz uchun bu narsani ko'rsatyapman. Demak, inheritance nima? Mana bu yerda ona bo'ladigan bo'lsa, qarayinglar, mana bu yerda qora rang bilan yoziladigan bo'lsa, inherited skill. Inherited degani o'zi umuman olganda meros degani. O'zbekchaga tarjima qilsak, meros inherit deyiladi. Inherit, ya'ni inherit bu meros deyiladi. Meros. Inherited skill bu meros bo'lib o'tadigan darajalar. Mana bu yerda qora bilan yozilganlar inherited skill, ya'ni meros bo'lib o'tadigan qobiliyatlar deyiladi. Mana abilities, mana bu yerda qobiliyat, mana abilities qobiliyat. Demak, onaning qanday qobiliyatlari bor ekan, qaranglar. Onaning cook, sing, ya'ni qo'shiq aytish, dance, raqsga tushish va teach, o'qitish qobiliyatlari bor ekan. Bu o'qituvchi ekan, demak, teach o'qit ekan, o'rgatish, ya'ni demak, mana shu 4ta qobiliyati bor ekan onaning. Uning 3ta farzandiga shu qobiliyatlari meros bo'lib o'tadimi, yo'qmi? Albatta o'tadi. Meros bo'lib o'tadi albatta. Demak, qaranglar mana, birinchi farzandiga, mana endi yosh kattam kichik munosabatga e'tibor bermaymiz. Demak, birinchi farzandiga mana bu yerda qaranglar, new skill, ya'ni yangi darajalar, yangi qobiliyatlar o'zida bo'ladi, hamma odamni yaratadi, kashf qiladi, to'g'rimi? Create qiladi. Mana bu qizil bilan yozilgan. Demak, qora qobiliyatlar, qora yozilgan qobiliyatlarga qaraymiz. Demak, birinchisida, birinchi farzandda abilitiesga nimalar o'tgan? Cook, sing, dance, teach. Mana onasida bor fazilat hammasi o'tgan. Va o'zining qobiliyati, mana bu yerda qaranglar, fly planes, ya'ni samolyotda uchish qobiliyati, ya? Play football, futbol o'ynash. Bunisida ham xuddi shu onasidagi 4ta qobiliyat va nima? Kod. Kod yozish, ya'ni dasturchimi shunaqa, menimcha, mana kod deb yozib qo'yibdi. Bu ham o'tadi. Va uchinchisida ham qaranglar, cook, sing, dance, teach, ya'ni onasida bor qobiliyatlar o'tgan va shotgun, shoot guns va repeat electronics, mana bu 2ta qobiliyat ham bunga qo'shilgan. Demak, inheritance bu o'sha voris bo'lib o'tish degan ma'noni berar ekan. Buni ham Java dasturlash tilida, nafaqat Java, boshqa dasturlash tillarida ham bor bu. Endi biz Java ni o'tyapmiz. Demak, mana bu yerda inheritance turlari bor Java da. Types of inheritance in Java. Demak, bular qaysilar? Qaranglar. Single inheritance, multi-level inheritance, hierarchical inheritance, multiple inheritance va hybrid inheritance-lar bor. Bularni imkon qadar ko'rib o'tib ketamiz. Demak, single inheritance nima? Mana bu yerda person, ya'ni inson deydigan bo'lsak, demak, dunyodagi jamiki odamlar qaysi turga mansub, ya'ni inson turiga. Jonzot deydigan bo'lsak, dunyodagi bor hayoti, yuragi urib turadigan borliqdagi bor narsalar hammasi jonzot bo'ladigan bo'lsa, jonzot. Ularni turga bo'lib chiqsak, agarda, to'g'rimi? Masalan, hayvonlarga, insonlarga, hasharotlarga, bular turlar, turi, jonzotlarning turlari. Hayvonlar, insonlar, hasharotlar, yana qanaqa bo'lishi mumkin? Qushlar bo'lishi mumkin, yana sudralib yuruvchilar bo'linib ketadi, xullas. Endi demak, biz person, ya'ni insonlar, inson, shaxs turiga mansub ekanmiz. Demak, biz hozir single inheritance, yagona voris, ya'ni bir dona voris olish ma'nosini beradi. Persondan programmer mana bu yerda voris olayapti. Persondan programmer, ya'ni dasturchi voris olayapti. To'g'ri,
bir aydan beri ham inson albatta. To'g'rimi? Ha. Uni ham ikkita ko'zi bor, ikkita quloqi bor, tishlari bor, burni bor albatta, qo'li bor, ikkita oyog'i bor. Personning hammasida bor bo'lgan xususiyatlar bunda ham bor. Shuning uchun programmer persondan mana bu yerda voris olayapti. Mana bu yerda multi-level inheritance qaranglar. Persondan ishchilar, employee, ishchi voris olayapti. To'g'rimi? Ishchilar hammasi inson albatta to'g'ri, ularda ham xuddi shu yuqorida aytgan qo'l, oyoq, ko'z, burun, quloq bor. Ishchidan esa programmer, ya'ni programmer voris olayapti, qaranglar, to'g'rimi? Ha, dasturchilar ham ishchi bo'lib ishlaydi qayerda? To'g'rimi? Ha. Demak, keyingisi hierarchical inheritance deyiladi. Hierarchical inheritance bu mana bu yerda ishchidan dasturchi, doktor, teacher, xullas, davlat ishida yoki bo'lmasa ishchi bo'lib ishlaydigan har qanday kasbning hammasi employee'dan mana bu yerda voris olayapti. To'g'rimi? Ha. Hammasining nimasi bor? Oyligi bor. To'g'rimi? Ta'tili bor albatta. Barchasining o'zining nima desa bo'ladi? Lavozimi bor. Mana shular hammasi employee'da jamlangan bo'ladi. Demak, multiple inheritance, ya'ni ko'p inheritance. Bitta mana programmerimiz employee'dan va backend'dan inheritance, ya'ni voris olishi mumkinmi? Aslo yo'q. Lekin, ya'ni inheritance voris olishi mumkin. Lekin biz o'tadigan interfaceda, ya'ni extend deyiladi bu, extendda iloji yo'q. Lekin dasturlashda, keyingi darslarimizda bu narsalarni tushuntirib o'tib ketaman. Albatta bor. Mana bu yerda hozir biz multiple inheritance employee va backenddan olishi mumkin deb o'tib ketamiz, ya'ni voris olishi mumkin deb. Lekin bugungi mavzumizda buning iloji yo'q. Buni tushuntirib o'tib ketaman. Bu Java'da mana interface. Java'da interface qanday bo'ladi? Animal'dan dog extend, ya'ni ya'ni extend olayapti, ya'ni voris olayapti va cat ham animal'dan olayapti. Bu yerda animal actions, ya'ni hayvonlarning harakatlari mana bu yerda bulardan voris olayapti. Mana human ham. Demak, C++ ham xuddi shunday. Demoqchiman, mana faqatgina Java'da emas interfeyslar. Rules of inheritance in Java deyapti. Mana bu yerda multiple inheritance amalga oshirib bo'lmaydi. Mana ko'ringlar, multiple inheritance ni amalga oshirib bo'lmaydi Java'da. Lekin multiple inheritance bor ekan. Bor, faqat inheritance, ya'ni voris olish yo'li bilan emas. Uni ko'ramiz. Sickle inheritance amalga oshirib bo'lmaydi. Sickle inheritance albatta buning amalga oshirib bo'lmaydi. Private constructor bor bo'lgan klassda inheritance amalga oshirib bo'lmaydi. Nima uchun? Private biz ko'rgan edik sizlar bilan. Private constructor bor bo'lgan klassda inheritance amalga oshirib bo'lmaydi. Sababi u private faqat o'sha klass uchungina bo'ladi. Boshqa klasslarga o'tmaydi. Constructorlarda voris olinmaydi. Constructorlardan voris olinmaydi. Nima uchun? Constructorlar o'sha bir klassning maxsus klassi hisoblanadi. Voris olib bo'lmaydi. Bularda ham ko'ramiz, nima uchun voris olib bo'ladi, faqat boshqa klass uzlari. Private a'zolardan voris olinmaydi. Buni ko'rdik. Konstruktorlarni super orqali chaqirish mumkin mana. Bu yerda aytib o'tilgan. Endi inheritance asosan ikki masada amalga oshiriladi. Bir nechta klassga tegishli bo'lgan a'zolarni har bir klassda qayta-qayta yozmaslik, klasslarni guruhlash. Bular hozir amalda ko'rib o'tib ketamiz biz sizlar bilan. Demak, boshladik. O'zi inheritance nima ekan? Inheritance bu oxirgi slaytimizda umuman olganda inheritance ga ta'rif yozilgan. Mana bu yerda ikki maqsadga amalga oshiriladi degan bittasi bir nechta klassga tegishli bo'lgan a'zolarni har bir klassda qayta-qayta yozmaslik. Tushundingizlar? Demak, men mana bu yerda source topganning ichida inheritance deb noto'g'riroq yozaman. Sababi mana bunaqa yozadigan bo'lsam agar hozir menda xatolik beradi. Nima uchun? Qaranglar. Inheritance to'g'ri yozib qo'ydim. Mana qaranglar, hozir shuni inheritance deb mana bunaqa qilib
Qarayla, mana shu yerda hozir mana buni qilib, mana bu to'g'risi bo'ladi. Shuna qilsam menga xatolik berish kerak aslida. Sababi inheritance degan nima deydi? Kalit so'zdan foydalanish kerak emas degan ma'noda berish kerak edi. Nimagadir bu safar to'g'ri yozmadimmi bilmadim, xatolik bermadi. Demak, qaraylar, boshladik. Men bitta klass ochib oldim, men degan klass. Va men vehicle degan klass ochaman. Bu nima? Bu texnika degan ma'nosini beradi. Hamma narsa shu vehicle transport vositasi degan ma'noga o'tib ketadi. Vehicle transport vositasini vehicle-ga men kiritaman. Masalan, kelinglar, string masalan type-ni kiritaman. To'g'rimi? Yana kiritaylik, masalan, string color-ini kiritamiz. Masalan, keyin kiritaylik, masalan, integer doors deylik, eshiklari misol uchun. Ha? Kelinglar yana masalan, integer kiritaylik. Masalan, nima? Yana nima kiritsak bo'ladi? Integer masalan, circle kiritsak bo'ladimi? Masalan, circle, ya'ni yo circle emas, masalan, window kiritib qo'yaylik. Yo yer deb kiritaylik, yer. Ishlab chiqarilgan yer, masalan, ha? Bo'ldi. Masalan, mana transport vositasini turi, rangi, eshiklari va ishlab chiqarilgan yili, ya'ni integer year. To'rtta narsani kiritib oldim. Endi kelinglar, men shu yerda bitta bicycle degan klass ochaman, ya'ni velik. Bu ham transport vositasi, to'g'rimi? Demak, voriz olish qaysi kalit so'z bilan amalga oshiriladi? Mana shuni hozir shu yerda ko'rib o'tib ketamiz. Kelinglar, hozir voriz emas, birinchi men yana bitta klass yarata olay. Tushunishlaringiz uchun car klass. Mana, hozir men bicycle, ya'ni velik va car, mashina degan klass yaratdim. Velik va mashina. Endi mana shu velik va mashinaning ikkalasidagi xususiyatlar vehicle'da bormi? Xo'sh. Bormi? Bor. Mana type bor, to'g'rimi? Bor. Color rangi bor, lekin doors yo'q. Buni xo'p, mayli, bor yo'q bo'lishi ham mumkin. Va yil, ishlab chiqarilgan yili bor, to'g'rimi? Ha. Demak, men mana shu car klassim orqali vehicle degan transport vositasi degan klassimdan voriz olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, u voriz olish kalit so'zi extend ekan bizda. Demak, vehicle'dan demak, vehicle klassidan mana voriz oldik. Voriz olish mana shunday amalga oshiriladi. Mana etib beriladi. Extend deb yoziladi va o'sha voriz olmoqchi bo'lgan klassimizning nomi yoziladi. Demak, uzr, uchib ketdi. Demak, vehicle klassidan voriz oldim men car klassim orqali. Demak, bicycle, ya'ni velikka ham men voriz olishim kerak qaysidan? Vehicle'dan. Voriz oldik. Mana endi e'tibor beringlar. Men mana shu main klassim orqali bitta main asosiy metod yaratib olaman va car klassimdan obyekt olaman, qaranglar. Car deymanda. Hop, new car. Obyekt oldim. Endi car klassimdan obyekt oldimda, men shuni ekranga, masalan, car klassining nimasindir, masalan, color'ini chiqarmoqchiman. Kelinglar, hozir mana bu yerda mana obyekt oldim men va chiqarmoqchiman. Lekin hozir color'ning hech qanday qiymati yo'q. Shuning uchun mana bu yerda vehicle'ga men kelinglar, mana shu color'iga masalan, shu yerda qiymat berishimiz mumkin. Nima? Masalan, white. White berishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, bularni hozir mana bu yerda ruchnoy qo'l bilan beryapman. Aslida boshqacha ham qilish mumkin. Qanday? Buni albatta siz bilasiz. Masalan, integer ekan bu. Teng masalan 4 bo'lsin. Uni ham hozir ko'rsatib ketaman. 2021 bo'lsin. Masalan, type-ga nima beramiz? Masalan, Honda mashinasi bo'lsin. Bo'ldi. Mana shu yerda hozir agar men chiqaradigan bo'lsam, ammo aytishim mumkin, buni nima afzalligi bor? Bunaqa qilib agar mana bu yerda vehicle'ga qo'l bilan berib o'zgaruvchi beradigan bo'lsak, buni umumiy qilib yozib olib, keyin undan meros olishning foydasi bor deyishim mumkin. Mana
Hozir bu yerda karning kolorini chiqardim, white chiqarib berdim. Lekin kar klassimda ichida color haqida hech qanday o'zgaruvchi property yo'q-ku. Nima uchun white chiqarib beryapti? Ya'ni white mana white'dagi colorni chiqarib beryapti. Sababi kar klassim white'dan, white'dan demoqchiman, extend oldi. Ya'ni meros oldi. Meros oldi. Ya'ni rangi oqligini meros qoldi. Endi o'shani bizga beryapti. Endi o'zi aslida mana bu yerda bularni o'chirish kerak-da o'zi aslida. O'chiraman. O'chiraman-da. Nima bor edi bizda? Alt insertni bosadigan bo'lsa konstruktor bor edi. Hammasini belgilab bitta konstruktor olib qo'yaman. Endi mana bu yerda xatolik beryapti. Sabab nima uchun? Nima uchun xatolik beryapti? Mana bu yerda bike, mana bu yerda qaranglar. Bicycle degan klassi extend olgan edik-ku, ha. Bizning qoidamizda nima edi? Qoidamizda mana bu yerda rules of inheritance in Java da e'tibor beringlar. Konstruktorlardan voris olinmaydi. Ya'ni private konstruktor bor bo'lgan klassdan inheritance ni amalga oshirib bo'lmaydi. Konstruktorlarni super orqali chaqirish mumkin degan joyimiz bor. Endi demak, mana bu yerda konstruktorni chaqirib oldim. Mana type'ni, color'ni, doors'ni, year'ni men nima qildim? Mana vehicle degan klassimdan voris qilib bicycle'ga berdim-da, uning propertylarini super kalit so'zi bilan ishlatyapman. E'tibor bergan bo'lsanglar, endi nima qilamiz? Mana bu main ichida main ichida mana bu yerda new car degan mana e'tibor beringlar. Men kardan olayotdim mana. Karda ham xuddi shunday. Mana. Mana endi new car mana. Karda qaranglar, konstruktordan bunda ham super kalit so'zi orqali chaqirib ishlatyapmiz. Voris olmayapmiz, ishlatyapmiz faqat. Demak, endi buni ichida nima edi? Biz konstruktorlardan o'tib ketganmiz sizlar bilan. Hamma agar esida bo'ladigan bo'lsa, konstruktorlarni o'tib ketganmiz. Konstruktorda type, color, doors, year degan o'zgaruvchilarni mana bu yerdan turib berib yuborishim kerak ekan. To'g'rimi? Demak, mana bu yerda demak, type bor, color bor, doors bor, year bor, demak. Type'iga buni nima yozdik? Home deb yozdik. Endi color chiqyapti mana tepasida. Color'ga masalan black yozaylik. Va doors'ga 4 yozamiz, nechta eshigi bor 4 ta. Yilga masalan 2022 bo'lsin. Mana bu. Demak, azizlar, bizda hozir siyoh deylik. Kardni chiqasak. Kardni hozir menga bu tushunadigan tilda, tushunadigan qilib chiqarib bermaydi. Buni sababini ham hozir aytib o'tib ketaman. Nimaga? Hozir menga bu byte kodlar ko'rinishida chiqarib berish kerak aslida. Mana. Nima uchun? Chunki men buni string ko'rinishida so'ramadim yoki bo'lmasam Mana bu yerda. Alt insert qilib, men toString degan metodim bor. Mana toString. ToString da adashmasam, o'tib ketganman. Metodlar yoki konstruktorlar mavzusida o'tib ketgan bo'lishim kerak. Konstruktorlar o'tgan mavzumda menimcha o'tib ketganman. Demak, menda endi qaytadan ishlatib ko'ramiz javobini. Natijamizni hozir obyekt ko'rinishida olamiz. Sababi bu bitta obyekt. Obyektni oldim kardan. Mana azizlar, bizga natija chiqib keldi. Mana Honda, Black, Doors, Year. Ko'rdinglar-a? Endi xuddi shu menda bicycle. Bicycle'imga ham bitta bike deyman-da. Bicycle deyman-da. Bitta obyekt olaman va bunda ham konstruktori bor. Va bunga ham nima berib yuborishim kerak? Turini berib yuborishim kerak. Bicycle turi to'g'risi bilmayman. Qanaqadir bor edi, masalan, gon kami degan turlari bor edi, adashmasam. Va bizga white deylik shuni rangini. White deymiz.
Bunda eşkilar var mı? Yok. Şu için 0-1 oramız. Ve yelige mesela 2020 yelik. Bu da. Şimdi bunu ham siyah olduğumuzda çıkaramız. Bayes buldu. İşletik oramız. Hazır bana buyurdu bizde ham. Şimdi kardan kim? Bayet kod hası buluş gerek. Ne mümkün? Çünkü bicycle diyen bana. Bicycle diyen ben two string metodun koymadım. Ne makalamız? Bana buyurdu. Biz two string'de çakırıp koyamız. Hamas gel. Şimdi işlet ediyen bu sayk. Hazır. Umumi jarayonni yana bir bor tekşirip tushuntirib beraman sizlarga. Nimalar bo'layotganini ve qayerdan bular kelayotganligini. Mana qaranglar, bizda car ve bicycle degan ikkita obyektimiz paydo bo'ldi. Ularni konsolga chiqardik. Qaranglar, bu black, bu oq. Bunda eshiklar 4 ta, bunda yo'q. Bunda yil 2022, bunda 2020 type Honda Gonka xullas shunaqa. Endi qayoqdan kelyapti? Mana bu yerda bicycle degan klassim vehicle'dan nima oldi? Extend meros oldi. Car degan klassim ham nima qildi? Vehicle'dan meros oldi. Va konstruktorini super kalit so'zi orqali chaqirib ishlatdik. Mana. Bunda ham, bunda ham. Endi inheritance, ya'ni interfacelar varis olishlar nima uchun kerak bo'layapti? Demak, varis olishlar shuning uchun kerak bo'layaptiki, varis olishlar shuning uchun kerak bo'layaptiki, bir turdagi mahsulot deymizmi, bir turdagi klasslar deymizmi, bir turdagi klasslar. Masalan, car bilan bicycle bir turdagi klass, ya'ni transport vositasi bo'ldi. Masalan, men bu yerda yaratishim mumkin, to'g'rimi? Masalan, bitta person degan klass yaratishim mumkin-da. Bunga masalan string deymiz, misol uchun nimasi bo'ladi, name bo'ladi. String deymiz, masalan nimasi bo'ladi? Misol uchun personality bo'ladi, to'g'rimi? Personality bo'ladi. Masalan integer deylik, masalan age bo'ladi, to'g'rimi? Hozirroq yozaman, mana person oldim va bu yoqda personga masalan yozishimiz mumkin. Program, doğru mu? Program diyen klas. Bu extend olamiz. Şey, person. Buldu. Program ya person'dan extend oldu. Endi. Keliler, men bitti şahs yaratam. Bitti klas yaratam. Şahs bas, aytelik. Tak tak tak. Backend diyen. Backend. Backend degan klass yarataman. Buni extend qilsam, bu kim endi bu? Bu kim? Programmer bu. Albatta programmer. Mana endi backend degan klassimni programmer degan klassimdan extend varis qilib oldim. Bu programmer degan klassi person degan klassdan varis olgan edi. Mana person degan. Ya'ni ismi, yosh, personality, ya'ni mutaxassisligi, shaxsi deylik, personality, shaxsi. Demak, shaxsi, masalan, shaxsi va yoshi bo'ladi desak, ha? Endi programmer bor. Programmerni, masalan, nimalari bor? Programmerni qanday xususiyatlari bo'ladi? Masalan, skill bo'ladi, to'g'rimi? Skill bo'ladi programmerni. Masalan, string, masalan, type bo'ladi, to'g'rimi? Ayıp buladı, programmer bana kadar tur buluşum. Çünkü programmer dedim, web designer mi, yok mu olsam, Unity'de dasturlaşma şunlanadı mı, yok mu olsam, iOS mı, yok mu olsam, bana kadar dasturlaştırları, mesela Android mi, backend mi, frontend mi, bu type turları bu. Şimdi, bana göre de ben backend degen klas aldım. Bu, ben bunlarda hamasını uçurup taşıyalım, bana benim gelmez. Endi backenddan keyin mana front Android deb olaylik, Android tushunarli bo'lish uchun. Android degan klass oldim. Buni ham extend qilamiz nimadan? Programmerdan. Agar tushunayotgan bo'lsangizlar, backend va Android qaysi turga mansub? Bular mutaxassislar albatta, mutaxassis haqida gap ketyapti. Android va backend mutaxassis shaxs. Android va backend
Albatta birinchi navbatda bu person, shaxs, shaxs va ikkinchi navbatdachi bu dasturchi bo'lar. Mana dasturchi. Tushundingizlar? Mana shunday vaqtlarda bizga nima kerak bo'lar ekan? Inheritance kerak bo'lar ekan. Ya'ni varislik tushunchasi, meros olish tushunchasi kerak bo'lar ekan. Mana shunday holatlarda biz shulardan foydalanar ekanmiz. Endi biz sizlar bilan super kalit so'zini o'tib ketdik, to'g'rimi? Qayerda o'tdik? Mana person bilan, person deyapman, vehicle bilan car'da o'tib ketdik mana. Sabab super kalit so'zi orqali konstruktordan foydalanishimiz mumkin ekan. Endi guruhlash tushunchasi bor inheritance da guruhlash. Kelinglar, mana hozir mana bu yerda hammasini yopib qo'yaman. Tak. Mana bu yerda men menda ichidagi barchasini o'chirib tashlaymanda. Barchasini o'chirib tashladim. Sababi sizlarga guruhlash tushunchasini ko'rsatib ketishim kerak. Bu juda ham muhim narsa. Demak, mana bu main metodim, asosiy main metod ichida men hozir programmer, mana programmer persondan olgan, to'g'rimi? Ha. Men programmerdan obyekt olsam. Kelinglar mana programmerdan. Programmer deb deymizda, programmer deb programmerni obyekt olamizda. Xo'sh, endi programmer nuqta deb yozadigan bo'lsam, nima chiqarib beradi? Qarayman. Programmerda skill, age, personality type, xullas name chiqyapti, to'g'rimi mana? Ha, mana type, name, personality, age, skill. Qaysidagi nimalar chiqyapti menga? Mana bu name, personality, age, personlarga ham chiqyapti. Va programmerda skill type'lar ham chiqyapti, to'g'rimi? Ko'ramiz. Mana skill, type, name, personality, age hammasi chiqyapti. Ya'ni mana programmerda ichidagi ikkita property ham chiqyapti va mana personda ichidagi ikkita, uchta property, ya'ni o'zgaruvchilar ham chiqib kelyapti. Endi keling aytaylik, bizga menga bitta programmerning, bitta dasturchining aytaylik, mana shu programmer kerak emas, masalan. Mana hozir tushunishingiz uchun buni nima qilamiz? Programmer emas. Kelinglar, mana bu yerda backend deylik. Backend olaylik. Backend. Endi mana buni qilib backendni nuqta deydigan bo'lsam, xuddi shu mana programmerda chiqargan hamma narsam obyektdan chiqib kelyapti, to'g'rimi? Ha. Backend dasturchida bu endi. Backend dasturchi aytaylik bitta Sardor degan yigit. Sardor degan yigit backend dasturchi. Mana shunga misol uchun men hozir Sardor deb yozishim ham mumkin. Mana Sardor deb yozishim ham mumkin. Endi Sardor nuqta desam, mana shu programmerda ichidagi bor propertylar chiqib keladi. Lekin menga aytaylik o'sha Sardorni dasturchilik salohiyatidagi propertylar kerak emas. Menga person, shaxs sifatidagi propertylar kerak. Desam qanday bo'ladi? Mana shu inheritance deb guruhlashga olib keladi. Buni qanday bilib olamiz? Buni mana shunday topishimiz mumkin. Person deymiz va Sardor deymiz. Va buni programmerdan obyekt qilib olamiz. Mana bu hozir bizga xatolik beradi, o'chirmasam. Buni turaversin, kamlik qilib qo'ydim. Nima demoqchiman? Sardorni person sifatidagi xususiyatlarini, person sifatidagi xususiyatlarini programmer sifatida obyekt olib menga Sardorni programmerdan obyekt olib, lekin person xususiyatlarini ber degan. Mana endi qaranglar. Agar men Sardorni nuqta deb yozadigan bo'lsam, age, personality va name chiqib keladi. Ko'rdinglar-a? Age, personality va name chiqib keladi. E'tibor bergan bo'lsanglar. Mana. Xuddi shunday. Masalan, mana age deb yozamiz. Masalan, Sardorni age-ga masalan 24 beramiz. Mana. Ko'rdinglar-a? Yana berishimiz mumkin masalan, Sardorni misol uchun o'sha nima deydi? Personality, ya'ni xususiyatiga, ya'ni o'ziga xoslik xususiyatiga nima beramiz? Masalan,
Bunu adaşmasam stringli bilgilegen idin. Mesela junior hop suyatıya mesela clever de verelik. Clever. Mana şu guruhlaş oldu. İtibar veriyorlar. Mana bir yerde sardardı. Person xususiyetlerini men aldım. Programmer xususiyetlerini emas. Tushundingizlar a? Mana shunaqa. Endi bizda yana bitta narsa qolib ketyapti. Biz hammasida shuni qo'llashimiz mumkin. Tushunishlaringiz uchun shularni yaratib oldim. Bitta narsa qolyapti bizda. Nima qolyapti? Bizda instance of operator bor bitta. Instance of operator bor. Bu instance of operatori, instance of operator. Mana bu yerda mana bu person programmer bilan ya'ni programmer persondan voris olganmi yo'qmi o'shani aniqlab beradi. Tushundingizlar-a? Agarda hozir men programmerdan mana personni o'chirib tashlasam, mana bu yerda xatolik beradi. Mana xatolik beradi. O'shaning uchun mana bu yerda if agar deymiz. Buni bitta tepaga chiqarib qo'yay. Mana if agar mana bu yerda Sardor instance of hop person bo'lsa mana bu yoqqa kirib ishlasin deb qo'ysam bu shunda yoziladi. Mana qaranglar. Mana bu yerda programmer qilib p deb olinyapti-da, keyin employee ishlatyapman. Bu yerda endi person bo'lguncha xato beryapti mana. Programmer yozib qo'yishim kerak. Mana. Endi mana programmer olindi, Sardor programmerdan obyekt olyapti. Lekin mana bu yerda yozilyaptiki shartda, mana shu Sardorimiz instance of person. Ya'ni bu personga aloqasi bormi, yo'qmi? Agar personga aloqasi bo'lsa, true qiymat qaytaradi mana shu if shart operatorimizda-chi va buning ichiga kiradi. Mana bu yerda hozir men programmerga Ctrl Z qo'yaman. Va bu yoqqa kelsam xatolar yo'qoladi. Mana bunu işletsem hazır işleydi. Fakat kendi işleydi. Sardor, mana bir yerde Sardor nokta desem hazır. Program bir dahi bol hususiyetle çıkarır. Yani program bir ve person dahi hususiyetle. İkilesinden koşulup çıkarır bir adı. Mana şimdi. Şimdi izler de yanım gitti ama. Demek instance of mana şimdi işleriydi. Hoş, biz sizler buna inheritance'de klaslarını gruplaştık, kurduk. Klaslarını gruplaşan bu düşündüm ben hazır gidi. Yani klaslarını gruplaşmanı bir de vehicle'ge min car ve bicycle diyen klas bulan grupla oldum. Bir oda ise bana bir de person diyen programmer'de ve programmer'den backend Android'de varis kılıp o aldım. Demek işletişlerini kurduk, rules'larını, koydalarını kurduk. Hop. Multiple inheritance'ı kurduk. Mana bir yerde hazır biz kod şu halatı kurduk. Mana kod şu mas. Mana bir yerde person bir yerde müyemez ki. Mana bir yerde halat yok şeyken halatlar kurduk. Mana person employee Mana de program yer turudu. Bir adı ise backend turudu. Single inheritance. Mana bir yerde inheritance asası düşüncesi kursatır. Yani idi. Demek mavzumuz şundan ibaret idi. Bundan ki mavzularımızda ko'rib o'tadigan joylarimiz bor albatta. Multiple inheritance'ni esingizdan chiqarmang. Bu narsani o'rgatib ketaman bundan keyingi darslarda albatta. Chunki mana hozir ko'rsatib ketishim mumkin isbotlash tariqasida. Mana bu yerda aytaylik biz person emas, aytaylik mana bicycle. Nima qildik? Qaranglar, vehicle'dan ya'ni transport vositasidan voris oldi. Bo'ldi. U boshqasidan endi voris ololmaydi. Nima uchun? Mana virgul qilib yozishimiz mumkinmi? Nima deb yozishimiz mumkin? Masalan, person deb yozsak nima beradi? Xatolik beradi. Xo'p, aytishingiz mumkin, yo, virgul emas, balkim virgul keyin yana extend deb yozib keyin olar yo'q, baribir xatolik deb beradi. Virgul sizdir balkim deyish mumkin, to'g'rimi? Hammada har xil xayol bo'lishi mumkin, mana. Extendsek baribir xatolik beradi. Mana, xatolik. Sababi
bir dona klasdan extend ya'ni voris olish imkoniyati bor. Extend qilish imkoniyati bor bir dona klasdan. Bo'ldi. A endi yana olish imkoniyati bo'lsa-chi degan savollar bo'lishi mumkin. Buni esa bundan keyingi darslarimizda tushuntirib ketaman. Biz bilan qoling. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.